Show business olamida Instagram yangiliklari. Aktrisa Durdona Qurbonovaga atirgullardan iborat guldasta sovg'a qilishdi. AQShda yashayotgan aktrisa Gulchehra Eshonqulova farzandlari bilan muxlislarga ko'rinish berdi. Xonanda Lolaning Dubaydagi hordig'i davom etmoqda. Shahzoda Muhammedova Abu Dhabi shahridagi Shayx Zayd masjididan obunachilari uchun reportaj tayyorladi. Xonanda Anvar Sobirov o'z qizalog'i bilan tushgan suratini o'zining Instagram tarmog'iga joyladi. Show biznesini tark etib, hozirda AQShda yashayotgan komik aktyor Sherzod Bin uylandi. Turk aktrisasi Maryam Uzerli ikkinchi bor ona bo'lishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Xonanda Munisa Rizayeva o'z obunachilariga fevral oyida turmushga chiqayotganini ma'lum qildi. Привет, привет, Дубайдан салам алейкум, салам. Салам, яхшимисиз? Той бошлаб ордик, турмушга чиқганман. Рахмат, рахмат. Гапингизга жавобми? В плане жавоб. Иш борми эризни? Иши бор, исми бор, иши ҳам бор. Ҳамма нарса бор. Эриз ким? Одам? Оддий яхши инсон. Мани яхши кўрадиган, ҳурмат қиладиган. Мана ана, шу тала эканлар, ер. Кирдилар прямойга. Яхшимиз? Привет, салом, салом. Актёрлардан бўлмоқчиман, кио нечинчи йил? Мандан кичкинала. Кио бола. Исми нима? Aytolmayman. Aytolmayman sen ko'zlaringga. Желаю удачи. Спасибо. Ser farzan sevdalab bo'ling ilohim. Rahmat, kattakon rahmat. Ozgina ma'lumot bering. Yaxshi inson, juda meni hurmat qiladilar. Men uchun ham narsaga tayyorlar hayotlarida. Eng asosiysi menga ijod qilishga va ashli etishga ruxsat beradilar. Nechi yoshdasiz? 34. San'at sohasi bilanmi, turmush o'rtog'ingiz yo'q? Baxtli bo'linglar, rahmat. Chin baxtingiz bo'lsin, doimo istiqomat zo'r bo'lsin, rahmat. Yasin qilingiz, man rahmat. Alloh baxtingizni bersin, rahmat. Aytganingiz kelsin. Go'zalsiz, rahmat. Ilohim xatlarga borish nasib qilsin. Inshaalloh aytganingiz kelsin, Alimov Ibrohim. Yuzingiz buncha tiniq, bilmayman. Qattan tiniq, qarib ketyapmiz. Как ты, Мунис, спасибо. Sizdan necha yosh kichiklar? Alt olmayman. Aytolmayman sen ko'zlaringga. Bilsa. Bilsayding bor kungimizdan. Hayolingiz bo'lmasa xotin olibsiz. Nimaga xotin olibman? Mani erim yevropeizirovanniy. Yevropeyskiy dunyo qarashlari mani yosh ko'raladi, mani ijodimni yosh ko'raladi, mani muxlisim bo'ladi. Baxtli bo'ling, rahmat. To'y qachon Xudo xolasa? Xudo xolasa yaqin kunlarda. Laviz zo'r ko'r, rahmat. Qancha yoshda kuyov bola? Aytolmayman. O, jon, yaxshi damonsizmi? Rahmat, Durxon. 40 yosh urib qo'yibsiz u bu jon, to'chni. Eris qayerlik? Afrikalik. Yerim Afrikadan topdim. Siz tarozingiz bo'lmaydi, g'ulomjonmiz. Yoshingiz nechta? 34. Ism kim? Eringizni aytolmayman. Secret, secret. Baxtli bo'ling, rahmat. Siz qizmisiz? Yo'q, men o'g'il bolaman. Tobi.
Nima bo'lsa ham baxtli bo'ling, rahmat. Nimaga o'zingizdan kichik turmushga chiqib